Bulbul niyat qilayotganlarga bizani akamizdan. Biza 29 haftalikmiz, lekin bulbulchamiz shunaqa katta ekan. Ustiga usta. Ana, ko'rdinglarmi? Hozir bizaga nima qilib beradi, tomosha qilasizlar. Oyisi, manda ham shunaqa bo'larmikin deb o'ylagan edim, Zulayho opa. Niyatga bog'liq ekan, deyaptilar. Qarab turinglar-da. Ana. Ko'rdinglarmi seyishini? O'rta o'rtada shunaqa otib otib turar ekanlar. Man ko'p kuzatganman, oyijonlar. Bolajonlar birdan bo'shanadi, kichkinasinida birdan bo'shanadi deb o'ylardim. Ayrimlar birdan bo'shanmay, mana shunaqa kalta-kalta chiqaradi. Ana. Jo'natamiz niyat qilganlarga.